Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Mana Big 6 induk jo'jalarimiz inshaalloh bugundan sotuvga chiqarishni boshladik. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan. Ikki xil jo'jalarimiz bor, 20 kunlik jo'jalar hamda 40 kunlik jo'jalarimiz. Bu induk jo'jalar sog'lom inshaalloh. Hech qanaqa parod joyi yo'q, uyaltirmaydi. 20 kunlik jo'jalarimizda 105 mingdan, 40 kunlik jo'jalarimiz esa mana 135 mingdan chiqarishni boshladik. Big 6 induk jo'jalarimizga qiziqadiganlar bo'lsa, marhamat, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Mana pastda raqamlar berilgan. Chiqib bemalol savdo amalga oshira olasiz.